Assalomu alaykum, do'stlar, qandaysizlar, amansizlarmi? Matiz 2ni tozasini minam deganlar uchun mana sotuvga chiqarib qo'ydik, do'stlar. 2007 yili chiqarilgan бордовый tusdagi Matiz 2. Matizning chiqarilgan yili 2007, do'stlar, простой. Но bir nesi bor, foydalisi, eng nesi gidrasi bor, gidralga bor ekan, do'stlar. Anan chiriklari вообще yo'q ekan, topmadik chirik, do'stlar. Bor yo'g'i butun. Anan ichki ahvoli, aka, ko'rsatib qo'yinglar. Ichki ahvollari chiroyli chiqildirdi, mexanikada 3D polik solib qo'yibdir. Ana ortqi jag'ini ko'rsatib qo'yinglar. Порог tori ham toza ekan, do'stlar. Порог tori. Anan ortqi jag'ini ko'rsatinglar, aka. Memeni qo'shib ko'rsatavering, memeni qo'shib. Anan mana bagaj jag'i, do'stlar. Keling, aka, ko'rsatavering. Toza ekan. Anan dag'i bir nimasi bor, plyus jag'i taksi bo'lgan emas, do'stlar. Taksi, ne taksi. Ana. 2007 yil chiqarilgan Matiz. Esini nomerlarini pastda qoldiramiz. Keyin chalib, bog'lanishib, taq ma'lumot olsangizlar bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatulloh.